Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, mana talda yuklanyapti. Mana bunaqa yuklanadi ukalar. Mana bunaqa. Oldin qo'lda yuklanardi, qiyinchilik, mana 10-15 ta odam. Et, aqa bor, baqa bor. Hozir tal bor, yaxshi, Xudoga shukr. Xudo xohlasa, hamma размер dan bor. Tashqarida навес imizda ham ro'zg'or bor, tanirlar bor, новый tanirlarimiz hamma размер dan bor. Xudo xohlasa, inshaalloh. Tandirimiz yuklanyapti. O'zimizni bu Yangi Qo'rg'onga, Xudo xohlasa, o'zimiz klientga, inshaalloh, 2025 30 sentyabrda, Xudo xohlasa, tandirimiz o'zimiz Yangi Qo'rg'onga, o'zimiz klientimizga chiqib ketyapti. 2025 30 sentyabrda, Xudo xohlasa. Aloqadamiz, Abdumalik zo'ri bizda. Aloqadamiz, telefon qilamiz. Assalomu alaykum, YouTube obunachilarimiz. Xudo xohlasa, Abdumalik tandirlari har doimgidek ishlar ideal holatda, orqalarini shov qo'ydik, Xudo xohlasa. Novvoy akalarimiz somonni mayda qilib ellashtirib berdi, orqani cho'tklab shov qo'ydim, Xudo xohlasa. Oldi girbollari Namangan stilda chiqdi, Xudo xohlasa. Удар nasiyaga loy g'isht qilamiz. G'isht terib qo'yganmiz, tagiga стружка qilamiz hozir. Sementoy стружка bo'ladi ichi. Sementoy qilamiz ichini. Pastini. Xudo xohlasa, tandirimiz bitdi. Abdumalik tandirlar, Xudo xohlasa, aloqadamiz. Nomerlarimiz 93 820 15 15. Xudo xohlasa, aloqada. 2025 30 sentyabrda, Xudo xohlasa. O'zimizni Yangi Qo'rg'onda, Xudo xohlasa. Uchta, Xudo xohlasa. Abdumalik tandirlar. Ha, tandirimiz ham bitti mana, Xudo xohlasa. 2025 30 sentyabrda, Xudo xohlasa, mana tandirimiz bitdi. Tayyor bo'ldi. O'zimiz klient, Xudo xohlasa, akamiz. Ikkinchi qurishimiz bu yerga. Klient. Klient. Aloqadamiz, telefon qo'yasizlar, Abdumalik. YouTube, Instagram, TikTokda bormiz, kanallarimizda. Obuna bo'lib qo'yasizlar, Xudo xohlasa.